Tabiblar bu virus o'pkani egallab, insonning tezda vafot etishiga sabab bo'ladi, deyishyapti. Siyosatshunoslar bu virus ba'zi davlatlarni iqtisodiy tanazzulga tushirish uchun tarqatilmoqda, deyishyapti. Qora shlyapaliklar bu maxfiy biologik urush bo'lib mamlakatlarni bo'ysindirish uchun qilinayapti, deyaptilar. Bo'yniga xoch osib ustiga maxsus libos kiyib yuradiganlar bu olamning nihoyasi tugashi, deyishyapti. Endi men aytamanki, bu vabo Alloh taoloning askarlaridan bo'lib, Alloh uni bizga hujjatni qoyim qilish uchun yuborgan. Islom dini erkak ayolning aralashib yurishidan qaytargan bo'lsa-da, ko'rishganda quchoqlashib, og'iz burun o'pishib ko'rishadiganlar bor edi. Bugun ular salomatlikni asrash uchun bir necha metr uzoqdan ko'rishayaptilar. Dinimiz hijobga buyurganini bilsa-da, hijobning ustidan kulib uni johillik, qaloqlik sarqiti deb qaraydiganlar bugun sovuqdagi pingvindek qaltirab ko'chaga niqob va qo'lqopda chiqayaptilar. Namozimiz bizga farz ekanini bilsalar-da, manavi yerim toza deya qalblari tozaligini va tanam ham toza deb tahorat qilishga hojati yo'qligini da'vo qiladiganlar bugun yuz qo'llarini sovunlab shu darajada yuvayaptilarki, hatto suyaklari sinib ketay deyapti. Alloh taoloni ko'rmagani uchun iymon keltirmay yurgan dahriylar bugun uy va ko'chalarda ko'zlari ko'rmayotgan virusning yuqishidan qo'rqib yuribdilar. Juda ko'p insonlarning vijdonlari tozalanishi uchun o'z o'rnilarini bilishlari, dunyoda nega yashayotganlarini anglashlari uchun fursatdir bu kunlar. Shu kunlarda hatto Ka'bai Muazzamaga ham qo'llarimiz tega olmay turibdi. Vijdonlarimiz toza bo'lib, gunohlarimizga qattiq tavba qilib, afsus nadomat chekib, Alloh taoloning huzurida siniqlik, xorlik holida turishimiz uchun fursatdir bu kunlar. Sabablarni qilaylikda Alloh taoloning o'ziga tavakkal qilaylik. Shifoni o'zidan so'raylik. Alloh taolo qaysi dardni tushirgan bo'lsa, albatta davosini ham tushirgan. Shifo beruvchi faqat o'zidir. Alloh taologa ko'p istig'for aytib tavba qilaylik. U zotga ko'p tasbih aytaylik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomni ko'paytiraylik. Tonggi va kechki duolarni muntazam aytib yuraylik. Alloh taolo yurtimizni, xalqimizni turli kasallik va vabolardan asrab, o'zining hidoyatidan ayirmasin va xotimamizni chiroyli qilsin. Maqola muallifi Nozimjon Hoshimjon. Matnni Abdukarim Mirzayev o'qidi.